Электротехника сохасдаги инновация, ихтиро ва ишланмалар бу саноатнинг жадал ривожланишида муҳим асос ҳисобланади. Бунда ёш авлод вакилларининг мазкур соҳага қизиқишини болаликдан шакллантириш, уларнинг техника билан ҳамнафас улуғайишларга шарт-шароитлар яратиш давлатимиз сиёсатининг бош мақсадидир. Бугун юртимизда шундай авлод шаклланиб келяптики, улар ҳар жабҳада ўз билимлари, инновасион ихтиролари ва йирик кашфиётлари билан 3-чи ренессанснинг фаъол иштирокчиларига айланиб бормоқдалар. Узелтех саноат уюшмаси томонидан Хорозм вилоятида ташкил этилган янги бир лойиҳа маҳорат дарслари уланып кетті. Жори елінің 27 январ күні яшлар мантлегіні тамилләш ба бош вақтларыны мазмулі ташкіл еті шары тадбаларын мұхакемасы юзастан өткізілген. Видео селектор иғылышыды давлатымыз рахбар томанына икіті мұхым юаналыш. Яшлар тадбіркарлігіні қолап қуатләш, кәс хунарге оқытшы арқалы уларның мантлегіні тамилләш. Хамды яшларның бош вақтыны мазмулі ташкіл етші ілгері сұрылген еді. Мазкур юналышта Узелтех санаат уюшмасы томанынан яшлар муаммоларын ўрганиш чоғида Хорозм вилоятида яхши бир тажриба амалга оширилди. Урганч давлат университетининг электро техника sohasiga qiziquvchi yoshlar uchun tadbirkorlar bilan muvaffaqiyat tarixi va mahorat darslari tashkil qilindi. Fan ta'lim ishlab chiqarish integratsiyasini ta'minlashda juda ajoyib tadbirlardan birisi bo'ldi. Chunki mana ana shu elektrotexnika sohasida faoliyat olib boradigan tadbirkorlar o'zlarini faoliyati to'g'risida o'zlarini yutuqlari hamda qaysi elektrotexnik qurilmalarni ishlab chiqarilayotganligi va bu yerdagi bor muammolarni talabalar ortida oldida hamda professor o'qituvchilar oldida taqdimot qildilar. Talabalar esa bu taqdimot qilingan materiallarni ko'rib o'zlaricha fikrlab o'zlarida paydo bo'lgan g'oyalarni taqdim etdilar. Elektrotexnika sohasi eng yosh va jadallik bilan rivojlanib borayotgan tarmoqlardan biri hisoblanadi. Bunga yoshlarni bolalikdan boshlab qiziqtirish, ularning kelajakda kasb tanlashga bo'lgan ko'nikmalarini shakllantiradi. Bu esa o'z navbatida elektrotexnika olamida innovatsion fikrlovchi yoshlar soni ortishiga xizmat qiladi. Bugun Urganch davlat universitetida ana shunday iqtidorli yoshlar safi kengayib bormoqda. Texnikaning siru sinoatlarini bilib, o'z tajribalari bilan tengqurlarga o'rnak bo'layotgan bunday yoshlardan ko'plab istiqbolli kashfiyot va ixtirolarni kutish mumkin. Uzeltech sanoat uyushmasi tomonidan ilm-fan integratsiyalashuvini amaliy ifoda sifatida tashkil etilgan ushbu tadbir ochiq muloqot ruhida va talabalarning faol tashabbuslari bilan davom etdi. Dastavval talabalarga elektrotexnika sanoatining bugungi istiqboli, amaliyotga tatbiq etilayotgan yangi loyihalar va tarmoqning ertangi kelajagi haqida ma'lumot berildi. Shundan so'ng Xorazmda energiya tejamkor lampalar ishlab chiqaruvchi yirik tadbirkor o'zining biznes olamida erishgan yutuqlari, tadbirkorlikning o'ziga xos jihatlari, muvaffaqiyat tarixi haqida yoshlarga so'zlab berdi. Har bir kichik biznes katta ishlarga asos bo'lishi, siz yaratgan mahsulotlar jamiyatga va insonlarga naf berish kabi masalalarda ham o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdi. Elektroenergetika yo'nalishida asosan ikki yo'nalishni o'ziga progressivniy deb oladi. Buni birinchisi elektr asbob uskunalarini foydalanish koeffitsientlarini oshirish, ikkinchisi elektr energetikasida ishlatadigan mahsulotlarni iloji boricha viloyat sohasini o'zini ham ashyosidan qayta ishlab chiqarish. Energetika yo'nalishi bo'yicha o'qiyotgan talabalarimiz o'zini bugungi kungi energetikadagi asbob uskunalar texnik xarakteristikalari bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'lib boryaptilar. Biz kafedra domlalari bularni g'oyalarini hisob kitoblari qanaqa qilib hisob kitob qilinadi, qanaqa qilib proyektlashtiriladi, qanaqa qilib konstruksiyalar tuziladi, shular to'g'risida qo'limizdan kelganchalik yordamimizni beryapmiz. Shu bilan birgalikda mana shu yerda tahsil olayotgan talabalarning o'zlarini innovatsion g'oyalari, innovatsion fikrlari, loyihalari to'g'risida ham fikrlarini bildirdilar. Bu elektrotexnika sanoatidan kelgan hamda tadbirkorlar orasidan mana shu loyihalarga bo'lgan qiziqish. Men o'ylayman, mana shunday tadbirlar ko'p o'tkazilsa, ya'ni mana shu sohani tadbirkorlari, ishlab chiqarish korxonalari xodimlari bilan ta'lim muassasasi talabalari professor o'qituvchilari orasida mana shunday tadbirlarni o'tkazib turilishi ta'lim sifatini oshishiga mana shu yerdan yetuk mutaxassislarni, ya'ni shu sohani yaxshi biladigan mutaxassislarni tayyorlash imkoniyatini oshishiga hamda umuman mana shu sohadagi muammolarni yechimiga qaratiladigan yangi loyihalarni, yangi yechimlarni topishga imkoniyat
yaratıladı degan fikirdaman. Shundan so'ng yoshlar tadbirkorlikning muvaffaqiyat tarixidan ilhomlangan holda universitetda ustozlar bilan birgalikda yaratgan ixtirolar haqida taqdimot o'tkazdilar. Yoshlar shamol energetikasidan tortib yangi avlod transformatorlarigacha bo'lgan kashfiyot va ishlanmalarni tavsiflab tushuntirib berdilar. Bu albatta elektrotexnikaga qiziquvchi yoshlarning ilk ishlanmalari. Ular o'qish davomida hali juda ko'p bosqichda yangi ixtirolarga asos soladilar. O'zbekiston sanoat uyushmasi bilan tadbir bo'lib o'tdi. Bu tadbirda men o'z loyihamni taklif qildim. Men loyiham ananaviy generatorlarni neodim magnitli generatorlarga almashtirish. Bunda ananaviy generatorlarning foydalanish koeffitsiyenti 96% bo'lsa, bu neodim magnitlida 96%, 98% ga chiqadi. Sohaga investitsiya kiritgan tadbirkorlar bilan birgalikda muloqot olib bordik. Bu tadbirdan biz o'zimizga juda ham ko'plab ijobiy natija hosil bo'ldik. O'qish davomida olgan nazariy bilimimizni mana shu hozir amaliy tajribasini mana shu yerda ko'rdik. Biz mana shu tadbirda biz ko'plab tengdosh o'zimiz kursdoshlarimiz bilan birgalikda mana shu xodimlarga savollarimizni berdik va o'zlarimizni fikrlarimiz bilan o'rtoqlashdik. Men Urganch davlat universiteti 2-kurs talabasiman. Bu uchrashuvda biz o'zlarimizni, fikrlarimizni, g'oyalarimizni bildirdik. Mana shu yig'ilishdan biz ko'p narsalarni bilib oldik, ko'p narsalarni o'rgandik. Biz shu xursandmiz, shunday uchrashuvlar ko'p bo'lishini tarafdorimiz. Eng e'tiborlisi, tadbirkor tomonidan ushbu sohaga qiziquvchi yoshlar uchun energiya tejamkor LED lampalarni qanday yig'ish va uning tuzilishi to'g'risida mahorat darsi o'tkazildi. Talabalar o'zlari qiziqqan holda 1 daqiqa ichida ushbu kichik lampalarni yig'ib, tayyor holga keltirishni o'rgandilar. Bunday tajriba har qanday talabani ham sohaga nisbatan qiziqishi va munosabatini tubdan o'zgartirishi mumkin. Sanoat bilan ilm-fan o'rtasidagi integratsiyaning bu kabi kuchaytirilishi kelajakda yoshlarning sohaga bo'lgan intilishlarini, tashabbus va imkoniyatlarini kengayishiga yo'l ochadi.